Hurmatli do'stlar, biz buni uddaladik. Keskin, ya'ni o'sha eski Kirov qishlog'idagi qabristonni obod qildik. Demak, biz buni uddaladik. Hurra! Vatan ona merosdir, ota merosdir. Uni jonday asramoq mardlarga xosdir. Hurmatli do'stlar, mana ko'ryapsizlarmi? Mana shu qabr, mana. Mana shu qabrni hozir o'rganimizda hozir ochiladi. Ko'ryapsizlarmi? O't o'sib ketgan. Bu o't juda uzun bo'lib ketgan. Tikonlari ham yaxshigina bor. Hozir tozalaymiz, ko'rasizlar. Xudo xohlasa, yangi yo'lda hashardamiz. Hozir ertalabdan ishlar avjida ketyapti. Hamma odamlar bir-biriga yordam bergan. Xullas, atmosfera juda zo'r darajada. Yoshim 10 yoshda, Toshkentda tug'ilganman. Kirib qishlog'ini tozalayapmiz. Yoshlar suv bilan ta'minlab turibdi. Assalomu alaykum hammaga. Mani ismim Vahidda, yoshim 10da. Biz mana suv tarqatib yuribmiz. Qo'ldan kelgancha ish qilyapmiz. Har kim u ishni qilmaydi, to'g'risida, dangal gap. Ota-onasiga rahmat. Bugungi hasharimizni bir ajoyib mehmoni desak ham bo'ladi. Xuddi bir davrani mehmoni deymiz. Qabristonimizni mehmoni Sardorbek ukajonim, boshlari omon bo'lsin, o'zlarini jamoalari bilan keldilar. Biz Sardorbekka 4 gektarlik qabristonimizni sinov uchun 1 gektarini mana shu bo'limini topshirgan edik. 3 soat tinmasdan harakat qilib, mana soat 5 da kelishganmiz, mana 8 bo'lyapti. O'zlariga topshirilgan planni ortig'i bilan bajardilar. O'zingiz ikki og'iz gapingiz. Yani 1 gektar emas, qo'ldan kelgancha. Xursand bo'ldim. O'zi 2 marta qatnasha olmadim. Zo'r bo'ldi. Men kelib energiya bilan juda yaxshi ish. Ani ochishga bor ketadigan bo'lsak, ani военныйga o'xshab ishlab o'zimiz ham maza qildik. Ha, endi anu yakshanba kuni konditsioner tagida yokida basseyn bir chekkasida yoki kondori bor mashinada o'tirsa ham bo'ladi. To'g'ri, lekin shunaqani ham o'zini ingliz tilida vibe bor deydi-yu, gashti bor. Katta hashar elga yarashar. Oldinlari ko'p insonlar shu o'zbek milliy hashar o'zi butun dunyoga milliylikda bu ham bir. O'shani qaytarishimiz kerak, birlashishimiz kerak. Mana shunaqa hasharlar. Siz ham to'xtatmang endi bu yog'iga. Qo'ldan kelgancha. Давай, siz mana bratishka bo'lib, uka bo'lib biza kelib yordam beramiz. Biz ha, yoshimiz endi o'tib qoldi, 41 ga qarab ketdik. Bizniki endi bu yog'i yaqinlashib qoldi. Yo'qolib ketib qolsak, sizlar davom ettiraverasizlar. Tak что, meni ham qabrimni o'tlarimni o'rib, mana shu yaxshi odamni boraverasizlar, xo'p. Sardorbekka rahmat. Jamoalardan Allohim rozi bo'lsin. Ajoyib ishlashdi. Hozir endi ishlaganga yarasha oshni ham 2 hissa solib beramiz. Rahmat. Bu odam qo'ylarni so'yib qo'ydik. O'zi oshga keluvdik. Boriga shukur, lekin rosa ishladilar. Hasharimiz nihoyatda yaxshi ketyapti. Mana bir uzog'i bilan yarim soatlik ishimiz qoldi. Xudo xohlasa tozalab bo'yapmiz. Shularni hashar tashkilot qilgan tashkilotchilarni ham Alloh taolo omadlarini bersin, umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat, savobidan o'tganlarni bahramand qilsin Alloh taolo. Mana ko'rdinglarmi? O'rganimizdan keyin holat shunaqa. Agar hatto insonni yotgan insonni bola chaqasi yoki nevaralari o'z vaqtida suvab turishganda, o'tlar o'rib turganda qabr bunaqa cho'kmasdi. aytadi, nimaga reshotka qo'yishadi? O'lik tirilib qochib ketadimi deb gapirishadi-da. Endi hazil qilib gapiryapman-ku, lekin shunaqa yozishadi. Reshotkalarni qo'yishi sababi deb o'ylayman o'zimcha. O'sha qabrni mana ko'ryapsizlarmi, mana o'tlari o'rilmagan bo'lsa, har qish, kuz ustma-ustun qor yog'ib, u bosilib qabr yo'q ketib, tekis bo'lib ketadi. Va 5-6 yilda safarga chiqqan yokida musofirda yurgan aka-ukalarimiz qaytib kelsa, ota-onasini qabri yokida o'sha aka-ukasini qabri yo'q bo'lib, tekis bo'lib ketgan bo'lmasligi uchun menimcha o'ylashim bo'yicha shu reshotkani qo'yib ketishadi. Endi hamma mamlakatda har xil. Ko'proq biza qabrlarni mana obod qilyapmiz, ko'proq Qrimlarni qabristonida biz reshotkalarni juda ko'p ko'rdik. Lekin mana o'tgan safar Yangiyo'l qabristonida ham deyarli 80% qabrlarning ustida reshotkasi bor. Bizga tozalashimizga juda muammo tug'dirdi. Avvalambor biz ishdan qochmaymiz, bu yerda armiya ishlagani kelgan. Lekin baribir mana bugungi qabristonimizni mana ko'ryapsizlar, reshotkalar yo'q. Shuning uchun mashinka tozalab ketyapti, tashaqachilar, tirmachilar terib ketyapti. Etakchilar etakka ortib turib, mashinaga musorlarni ortishyapti-da, tez bitta ishimiz. Lekin o'sha xullas shunaqa gaplar. O'sha nima uchun reshotka qo'yadi degan savolga javobim shuki, meni o'ylashim bo'yicha o'sha qabr tekis bo'lib ketsa ham hech bo'lmasa reshotkasidan tanib olishsa kerak deb o'yladim. Do'stlar, so'nggi paytlarda kommentlarda shunaqa ko'rib qolamiz. Mana 4-5 ta qabristonlarni obod qildik. Deyarli bir xil savol. Aziz aka, nima uchun bu qabrlarni yaqinlari yo'qmi? Nima uchun bunaqa o'tlar o'sib ketgan? Xabar olishmaganmi? Qavm qarindoshlari, farzandlari deb savol berishadi-da. Endi o'tirib, endi bu savolga boshqalar uchun javob bera olmayman-u, umumiy mundoq bir dunyoda bo'layotgan voqea hodisalarni, insonlarni yashash tarzini, goh holatlarda o'zimni ham hayotimni bundoq solishtirib qarasam, shunaqa bir zamonki, shunaqa bir vaziyatmi, balki bu vaqtinchadir, balki avvalambor tirikdan xabar ololmayotgan bir paytda, manimcha haqiqatdan ham shuning uchun o'liklardan ham hech kim xabar olmayapti. Hamma o'zi bilan o'zi ovoradigan qo'shiq borki, manimcha shu qo'shig'i joyida. Hamma o'zi bilan o'zi ovora, nokaslar qo'lida ishonchli chora. Bir umr qo'msagan mehrga zorim, muncha arzon bo'lding arzanda jonim. Endi kutmagayman hech kimdan shafqat, Allohim o'zingdan so'rayman faqat. Umidvor bo'lmasin chashmi giryonim, muncha arzon bo'lding arzanda jonim. Hurmatli do'stlar, aka-ukalar, bizda g'alati ish bo'lyapti. Ya'ni biz срок idan oldin, ancha oldin ishimizni tugatib qo'yapmiz, lekin shuncha katta maydonda ish juda ko'p. Endi yana tozaroq urmoqchimiz. Hojiboy aytgandek, mana shu chuqurroq haydash kerak deydi. Hozir chuqurroq haydaymiz, chunki oshimiz hali pishmagan. O'zi uyda o'tirsangiz issiqqa dimiqib ketyapti. Lekin mana bu yerda ko'pchilik bilan yoziladi. Odam yoziladi. Hashari begonasi bo'lmaydi. Rahmat hammaga, kelgan hasharchilarga, hammasidan Alloh rozi bo'lsin akalar. Bitta yakshanbani bag'ringlardan kechib, kelib, xizmat qilib, oshlarni yeb, duoni olib ketinglar. Kelinglar hasharga! Hashar zo'r! Mana do'stlar, долгожданный oshimiz ham pishdi, xudo xolasa. Oshimiz dahshat bo'lgan. 60 kilo guruchga 60 kilo go'sht. Pashti shunaqa, ha, Botir aka? Tenga teng. Choyxona oshi nima deydi? To'y oshi. Ha, to'y oshi, lekin birga bir bo'lgan. Xullas, galam dahshat. Ha, qayla go'sht, qayla go'sht, qayla. Ah, ah, ah. Oh, oh, oh. Hasharlarimiz bundan-da kengayib boraversin. Bizlar hasharimizni o'rniga olib, yoshlarimiz ham bizga ergashib, katta-katta joylarni obod qilishsin. Amin. Allohu akbar. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli do'stlar, biz buni uddaladik. Keskin, ya'ni o'sha eski Kirov qishlog'idagi qabristonni obod qildik. Demak, biz buni uddaladik. Hurra! Hamma kelganlarga rahmat, uzoqdan kelganlarga. Otaxonlarimiz ham xizmat qilishdi. Osh pishirgan oshchi akalarimizga ham, choy tashigan ukajonlarimizga ham, uzoq yaqindan kelganlarga ham, boshqa davlatdan kelganlarga ham, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istondan kelgan aka-ukalarimiz ham bor. Hammasiga rahmat.